Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Munisami, Luizami? Munisami, Luizami? Hop. Nilufar. Rayhonami, Kanizami? Rayhonani ham ijodini hurmat qilaman, Kaniza ham yaxshi, lekin Nilufar. Kanizami, Shahlomi? O, qiyin tanlov bo'ldi. Nilufar. Shahlomi, Jasminami? Shahlo Ahmedovani aytyapsiz, to'g'rimi? Shahlo Ahmedova yokida Nilufar. Mulatkami, Bonumi? O. Nilufar. Aka, qanaqasiga bu yerda Nilufar degan kategoriya yo'q. Nima deyapsiz bu odamga? Nilufar bu mani ayolim bo'ladi. Man ayolimdan boshqasini tan olmayman. Qolgan erkaklarga ham shuni maslahat beraman. Ha, bo'ldi, tushundim, aka. Salomat bo'ling. Siz yaxshi.